Раушан Ermatov hakamlik faoliyatini yakunladi. Habib Nurmagomedov Mahmud Murodov o'z vaznini o'zgartirishi kerak. Real Madrid Keylor Navas 2-2. Oltin to'pni kim olishi ma'lum bo'ldi. Cavani'ning otasi: "O'g'lim hech qachon Chempionlar Ligasida g'olib bo'la olmaydi." MMA cheksiz kuchimiz ekanligini butun dunyo ko'rdi. Otabek Umarov Toshkentda o'tgan turnir haqida. Musulmonlar idorasi: Telegramdagi pul tikib o'ynaladigan o'yinlar qimor hisoblanadi. Ravshan Ermatov hakamlik faoliyatini yakunladi. Ravshan Ermatov rasman hakam sifatidagi xalqaro faoliyatiga yakun yasadi. OFK qarorgohida shu munosabat bilan alohida marosim o'tkazilgan. Eslatib o'tamiz, Ravshan Ermatov ayni paytda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining birinchi vitse-prezidenti hisoblanadi. Ma'lumot uchun, Ermatov xalqaro faoliyatini 2003 yil boshlagan. 3 ta jahon chempionatida 11 ta o'yinni boshqargan va bu borada rekordchi sanaladi. E'tiborlisi, Ermatov 5 bor Osiyoning eng yaxshi hakami deb tan olingan. Habib Nurmagomedov Mahmud Murodov o'z vaznini o'zgartirishi kerak. Rossiyalik UFC chempioni Habib Nurmagomedov hamyurtimiz Mahmud Murodov haqidagi fikrlar bilan o'rtoqlashdi. Mahmud Murodovning UFC'dagi debyutini ko'rdim. Yaxshi jang qildi, ammo bu vazn Mahmud uchun emas deb o'ylayman. U 77 kg vazn toifasiga tushishi kerak. 86 kg vaznda yirik jangchilar ko'p. U divizionda 100 kg'li yigitlar vazn tashlashadi va jang qilishadi. Mahmudda esa vazn u qadar katta emas. Shuning uchun u UFC'da katta muvaffaqiyatga erishmoqchi bo'lsa, vaznini o'zgartirishi kerak deb hisoblayman, dedi Habib Nurmagomedov. Real Madrid Keylor Navas 2-2. Bir necha soat avval PSG Madridni iroda ko'rsatib, durangga erishganiga guvoh bo'ldik. Mazkur uchrashuv PSG postini qo'riqlagan Keylor Navas uchun prinsipial ahamiyatga ega ekanligi. U har galgidan yaxshiroq o'yin namoyish qilishini kutgandik. Ammo kostarikalik darvozabonning o'zi ham bugungidek yorqin o'yin namoyish qilish haqida o'ylab ham ko'rmagan bo'lsa kerak. Shunisi aniqki, irodani PSG emas, Navas namoyish qildi. Navas bugun maydonda borini berdi. Bir darvozabon qilishi mumkin bo'lgan hamma ishni qildi. U o'yinga berilib ketib, o'zi istamagan holda Karim Benzemani jarohatlab qo'yishiga ham ozgina qoldi. Yaxshiki, hammasi yaxshilik bilan yakunlandi. U o'yin davomida Valverdiga nisbatan aldamchi harakat ham amalga oshirdi. Butun o'yin mobaynida darvozasi o'qqa tutilgan Keylor bugun o'z hisobiga 10 ta sev yozdirib qo'ydi. Uning darvozasiga qanday zarbalar yo'llanganiga o'zingiz guvohsiz. Haqli ravishda Navas uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi deb topildi. Bugun Keylorga qarama-qarshi darvozani qo'riqlagan Tibo Kurtua hisobiga 2 ta sev yozildi. U shuncha gol ham o'tkazib yubordi. Belgiyalik darvozabon qizil kartochka ham ishlab oldi, ammo uni VAR tizimi qutqarib qoldi. Siz qanday fikrdasiz? Tibo Kurtua va Keylor Navas orasida farq qanchalik va kimning foydasiga? Real posbon ijrosidagi eng qo'pol xato Mauro Icardiga nisbatan qo'pollik ishlatgan vaziyatimi? Keylor Navas butun boshli Realga qarshi yolg'iz o'ynadi deb hisoblaysizmi? Kommentariyada kutamiz. Oltin to'pni kim olishi ma'lum bo'ldi. France futbol nashri vakillari Barcelona hujumchisi Lionel Messi bilan uchrashish uchun Kataloniyaga kelishdi. Sovrinni topshirish marosimi 2 dekabr kuni Parijda o'tkaziladi. Eslatib o'tamiz, sovrin uchun kurashda Messining asosiy raqiblari Liverpool himoyachisi Virgil van Dijk deb aytilayotgan edi. Cavani'ning otasi: "O'g'lim hech qachon Chempionlar Ligasida g'olib bo'la olmaydi." PSG hujumchisi Edinson Cavani'ning otasi o'g'lining Chempionlar Ligasida g'olib bo'lish istagi haqida gapirdi. "O'g'lim telba bo'lib Chempionlar Ligasida g'olib bo'lishni orzu qiladi. U uydagi stolga PSG 2019 yilgi Chempionlar Ligasi g'olibi deb yozib qo'ygan. Men bu yozuvni ko'rganimda kulib yuborganman. Menimcha u bir kun kelib yozuvni o'chirib tashlashiga to'g'ri keladi. U menga doim salbiy munosabatda bo'lishimni aytadi. Men unga Fransiyadagi barcha turnirlarni yutishini aytganman. Lekin hech qachon Chempionlar Ligasida g'olib bo'la olmaydi. Siz futbolda shunchaki ko'p pul sarflab g'alaba qozona olmaysiz", deb hujumchining otasining so'zlarini keltiradi AS. MMA cheksiz kuchimiz ekanligini butun dunyo ko'rdi. Otabek Umarov Toshkentda o'tgan turnir haqida.
O'zbekiston aralash jang san'atlari assotsiatsiyasi prezidenti Otabek Umarov Toshkentda bo'lib o'tgan turnir haqida o'z taassurotlarini bildirdi. Qoyilmaqom bayram. Hammamiz uchun nihoyatda ahamiyatli bo'lgan kunni ko'ngildagidek o'tkaza olganimizdan xursandman. Tadbirni tashkil etishda katta hissa qo'shgan barcha-barchaga rahmat aytmoqchiman. Birinchi navbatda tribunalarda o'tirib butun boshli Humo arenani larzaga keltirar darajada muxlislik qilgan ishqibozlarimizga tashakkur bildiraman. Tashkilotchilarimizga rahmat. Dunyoning turli chekkalaridan tashrif buyurgan mehmonlarimiz bunday keng ko'lamdagi tadbirni kutishmaganini yashirmadilar. Sport bayramimizni munosib o'tkazishda mehnat qilgan homiylarimiz, jurnalistlarimiz, sharhlovchilar, fotosuratchilar, hakamlarimiz va qolgan barcha ishtirokchilarimizga rahmat deyman. Jangchilarimizga esa alohida minnatdorchiligimni izhor qilaman. Sizning sa'y-harakatlaringiz sabab butun umrga yodda qolarli shouning guvohi bo'ldik. Siz yurtimizga g'alabalar tuhfa etdingiz. MMA cheksiz kuchimiz ekanligini butun dunyo ko'rdi. Bizning chinakam qahramonlarimiz siz dedi Otabek Umarov. Mourinho Chempionlar Ligasida bunday ko'rsatkichga erishgan yagona murabbiy. Yevropa Chempionlar Ligasining 5-turida Tottenham Olympiakosni mag'lubiyatga uchratdi va turnirning play-off bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Shunday qilib londonliklar bosh murabbiy Jose Mourinho Chempionlar Ligasining play-off bosqichiga turli 6 xil klub bilan yo'llanmaga ega bo'lgan dastlabki murabbiy bo'ldi. Bungacha portugaliyalik mutaxassis Porto, Chelsea, Inter, Real va Manchester United jamoalar bilan play-offga chiqqan. Musulmonlar idorasi Telegramdagi pul tikib o'ynaladigan o'yinlar qimor hisoblanadi. Hozirgi kunda ba'zi Telegram kanallarda ayrim kishilar sport o'yinlari, masalan, futbolda qaysidir jamoaga pul tikib, kimning jamoasi yutsa, o'sha odamlarga jamoaga tikilgan pullarni olishi bilan bog'liq o'yinlar e'lon qilinmoqda. Bunga O'zbekiston musulmonlar idorasi munosabat bildirdi. Musulmonlar idorasi matbuot xizmatiga ko'ra bu kabi narsalar qimor hisoblanadi. Boshqacha qilib aytganda, g'olib mag'lubdan biror narsa oladigan har bir o'yinga qimor deyiladi. Islom dinida qimor qattiq qoralangan va gunoh kabira deyilgan. Qimor shu qadar jirkanch ish ekanki, kishi hali o'ynamagan bo'lsa ham, o'ynashni taklif qilishi bilanoq gunohkor bo'lib qolar ekan. Shu bois uning kafforatiga o'ynamoqchi bo'lgan pulini sadaqa qilib yuborishi kerak ekan. Dinimizda insonlar halol mehnat qilib pul topishga buyurilgan. Birovni aldab, xiyonat qilib, muttahamlik yo'li bilan uning mulkiga ega bo'lib olish haromdir. Qimor esa aynan shunday yo'l bilan pul topishdir. Qimorda yutqazgan taraf yutgan tarafni hech qachon yaxshi ko'rmaydi. O'rtada adovat, nafrat, janjal paydo bo'ladi. Kimda kim qimor o'ynab pul yutib olgan bo'lsa, o'sha yutgan pulni darhol egasiga qaytarib berishi kerak. Agar egasi o'lib qolgan bo'lsa, uning merosxo'rlariga beradi. Bordiyo merosxo'rlarni ham topa olmasa, egasining nomidan biror faqirga beradi deyiladi xabarda.